Ma'lumki, joriy yildan boshlab yurtimizdagi barcha umumiy o'rta ta'lim muassasalarining 9-11 sinf o'quvchilarini asosiy ta'lim jarayonlaridan bo'sh vaqtlarida kasb hunarga o'qitish tartibi joriy qilingan. Shunga muvofiq Buxoro viloyatidagi maktablarda ham ishlar boshlab yuborildi. Hamkasbim Madrahim Turdiyev Qo'qon tumanidagi 21 umumta'lim maktabi misolida mavzuni davom ettiradi. Endi o'quvchilarni maktabni bitirgandan so'ng oliy ta'limga kira olmasa ham nima qilsam ekan degan fikr qiynamaydi, chunki ular ta'lim tarbiya jarayonida muayyan kasb, hunar va tadbirkorlikka o'rgatilmoqda. Buxoroda ham prezident qarori ijrosini ta'minlashga qaratilgan ko'plab samarali ishlar yo'lga qo'yildi. Tikuvchilik hunarini o'rganish istagidagi o'quvchilar uchun ustoz-shogird an'analari asosida tajribali tikuvchilar kasb sirlarini o'rgatishar ekan, mashg'ulotlar amaliy tarzda olib borilish uchun maktabda zarur sharoitlar yaratilgan. Mubashira Safarova Qo'qon tumanidagi 21 umumta'lim maktabining 9 sinf bitiruvchisi. Darslardan so'ng maktab hududida tashkil etilgan issiqxonada pomidor parvarishi jarayonlarida ishtirok etadi. Bu uning birinchi hosilga qo'shayotgan hissasi. Bizning 21 ixtisoslashgan umumta'lim maktabimizda issiqxona tashkil qilingan. Men darsdan keyin issiqxona ishchisi to'garagiga qatnashaman va to'garak rahbarimdan issiqxonada yetishtiriladigan pomidorlarni qanday qilib yetishtirish kerakligini va parvarish qilishni o'rganaman. Men ham kelajakda o'z issiqxonamni tashkil qilib, tadbirkorlik faoliyatimni boshlamoqchiman. Maktabdagi dars jarayonlaridan so'ng qizg'in ish jarayonlari boshlanib ketadi. Ayniqsa non va non mahsulotlarini pishirishga qiziquvchilar ko'pchilikni tashkil etadi. Bu borada tadbirkor bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan bo'lib, o'quvchi qizlar ish o'rganish bilan birga nonvoylarga yaqin ko'makchi hamdir. Qandolatchilik yo'nalishida ham turli pishiriqlarni mustaqil ravishda pishira olishni o'rgangan o'quvchilar mehnatlariga yarasha rag'batga, ya'ni oylik va kunlik maoshga ham ega bo'lishadi. Buxoroning chekka tuman maktablaridan biri bo'lishiga qaramasdan, o'quvchilarning xohish istaklariga qarab zamonaviy kasb sirlarini o'rganishlari uchun ham sharoitlar taqdim etilgan. Maktabning 10 sinf o'quvchisi Bekzod Tursunov IT yo'nalishida bilimlarini o'rganayotganiga hali ko'p bo'lmadi, ammo daromad topishga ulgurdi. Ba'zi bir saytlar uchun dasturlar ishlab beraman va hozirda onlayn tarzda o'sha Rossiya bilan hamkorlikda fikr almashyapman. Oyiga 150-200 dollar atrofida daromad topaman. Kelajakda buni yanada rivojlantirish maqsadida hozirda maktabimizda ochilgan o'sha kurs to'garaklariga boryapman. Robototexnika yo'nalishidagi ilk ixtirolari bilan tanishtirayotgan yosh ixtirochilar kelgusida yirik loyihalar ustida ish olib borishni maqsad qilgan. Ma'lumot uchun, birgina Buxoro viloyatining Qo'qon tumanida 25 ta umumta'lim maktablari mavjud bo'lib, ulardan 8 ta maktabda yoshlarni kasb-hunarga yo'naltirish ishlari to'liq boshlab yuborilgan. Qolgan barcha maktablarda ham tizimli ishlar yo'lga qo'yilishi maqsadida tashkil etilgan maktab rahbarlari va o'qituvchilar ishtirokidagi seminar ham har bir ishtirokchi uchun foydali kechdi. Prezidentimizning 2023 yil 20 yanvar kuni kengaytirilgan videoselektor yig'ilishida berilgan topshiriqlari bo'yicha bugun barcha respublikamizning umumta'lim maktablarida ikkita xorijiy til hamda bitta kasb o'rgatish bo'yicha jadal ishlar amalga oshirilyapti. Shu jumladan bugun Qo'qon tumani umumta'lim maktablarida ham mana shu jarayonni amalga oshirish maqsadida Qo'qon tumani 21 umumta'lim maktabida o'quv amaliy seminarini tashkil qilganmiz. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad bugun 11 sinf bitiruvchilarini hayotga tayyor qilib yetkazib berish vazifasi o'qituvchilarimizning oldiga qo'yilgan. O'quvchilarimiz mustaqil ravishda gaplasha oladigan ikkita xorijiy tilni o'rganishlari yoki bo'lmasa o'sha zamon talabidan kelib chiqib, hudud talabidan kelib chiqib bittadan kasbni o'rganish bu barcha bitiruvchilarimizning oldiga qo'yilgan asosiy maqsad. Biz bugun bu ishlarni amalga oshirish uchun jadal ishlarni amalga oshiryapmiz. Moddiy texnika bazasini rivojlantirish maktablarimizda tadbirkorlar bilan xususiy sherikchilik yo'lga qo'yilyapti.